Aka, akalar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan agent ochamiz. Man bitta agent olgandim va bitta ochgandim. Kim tushdi deb o'ylaysizlar? Mbappe tushib qoldi. Omadda bu, omad. Omad. Ko'ringlar. Sizlar ham sinab ko'ringlar. 1700 ta olmosim va bitta agentim bor edi, xolos. U videoni qo'ydim va buni ham hozir qo'yaman. Kecha ochgandim uni, agentlar keldi, yashil agentlar. Shuni ochdim. Ko'rgan bo'lsalaring, Ronaldo nilar chiqdi va hozir ertalabda задания ni bajarib agent olgandim. Baqirib Mbappe tushib qoldi. Endi buni full qilamiz, faqat sekin-sekin full qilamiz. Sizlar bilan men, Shaydonxon. Iltimos, kanalimga ham obuna va layk bosib qo'yinglar. Telegram kanalim ham bor. Telegram o'tib qo'ysangiz, ajoyib narsalar tashlab turaman. Faqat omad, obunachilar ko'payib bo'lsa. Hozircha obunachilarim yo'q. Iltimos, kanalga obuna va layk tugmasini bosib qo'yinglar.